top obunachilarimiz mana Mazda brendi ishlab chiqarilgan avtomashinani so'ragan okupkalarimizga. Avtomashinamiz ishlab chiqargan yili 1987-yilgi. Balonlarimiz yangi. Xo'p, choklarimiz butun 3-chi pokoleniy gaz ustanovka qilingan. Motor rodnoy. Motor rodnoy. Yo, yedimi, yemaydimi? Yo'q, yo'q, moy yemaydi. Moy yemaydi. Rasxodlarimiz yo'q, ha? Ha, tushsa yuradi. Aha. Xo'p, oyna ko'targan mistirovka. Choxola taqilgan. Xo'p, salon holatlari. Mexanik korobka. Quyosh nuridan saqlaydigan torlarni tutib qo'yishgan. Shuni orqasini ochib yuborasizmi? Ochiladi ekan-a. Xabar to'la mana. Gaz bormi bunda? Gaz bor. Ha, tagida gaz, ha? Propan gaz. Propan gaz to'la mana. Juda ham. Kraskasi qanday? Kraska rodnoy. Rodnoy, ha? Rodnoy kraska. Xo'p, necha pul so'rayapsiz avtomashinamizga? 3000 deyapman. 3000 ko'k so'rayapsiz. Bo'lib 5 variant kelsa bo'lam, 1,5 ming oldan berib. 30 ming naqd bo'lsa beraveraman. Aha, naqd, ha? Dollarga telefon raqamingiz qoldiring. 94 kodi bilan. 340 83 88. 83 88. Hurmatli obunachilarim, Mazda so'ragan okupkalarimizga. Holat juda ham yaxshi. Kraskasi radnoy, balonlarimiz yangi, motor rasxodlarimiz yo'q. Telefon qilib sohib bo'lishlaringiz mumkin. Xo'p, o'rtoqlar, Tiko so'ragan okupkalarimizga mana saqlangan turgan mashina deyishdi. 2001-yil ishlab chiqarilgan. Balonlarimiz yap yangi holat. Xo'p. Dialogor akkumulyatorlarimiz bor. Motor holatlari yaxshi, yon yemaydi dedi. Salon holatda mistrovka, oyna ko'targichlarimiz chuxurlar taqilgan, barlarimiz mexanik korobka. Juda ham приятный o'rtoqlar. Kraska radnoy aka. Necha pul so'rayapsiz avtomashinamizga? 32 million so'rayapsiz. Yurgan probegi qancha? 151 million xaro. Xo'p, kelishtirib berasizmi? Kelishamiz. Xo'p, telefon raqamingizni qoldiring. 97 kodi bilan 325 6005. Hurmatli obunachilarimiz, Tikodan so'ragan okupkalarimizga telefon qilib sohib bo'lishlaringiz mumkin. Xo'p, o'rtoqlar, Jizzax mashina bozoridan yangi Damas so'ragan obunachilarimiz uchun. Xo'p, 4 ta balonimiz yangi. Gaz ustunovka qilinmagan. Xo'p, salon holatlari, qo'li to'shalmagan, avtoexqisman mavjud. Salafan. Xo'p, mexanik korobka. Qancha urgan aka? Urmagan, o'sha salondan. Salondan, xo'p. Necha pul so'rayapsiz? Pat nomer turibdi o'rtoqlar mana. 97 97 million so'rayapsiz. Kelishtirib berasizmi? Ha, kelishtiraman. Telefon raqamingizni qoldiring. 91 lik. Xo'p, 91 kodi bilan 599 599 27 27 77 77. Kimgadir qiziq bo'ladigan bo'lsa, yangi Damas. Qanaqa rangda aka bu? Yangi rangdami? Ha, mokri. Telefon qilib sohib bo'lishlaringiz mumkin. Xo'p, o'rtoqlar, mana Damas so'ragan okupkalarimizga Jizzax mashina bozoridan. Avtomashinamiz ishlab chiqargan yili 2010-yilgi. Gaz ustunovka qilingan. Balonlarimiz holati o'lta. Xo'p, qo'li to'shalgan, chuxola taqilgan. Salon holatlari, mexanik korobka. Aka, qancha yurgan mashinamiz? Qancha? 280. 280. Kraskasi qanaqa? Kraskasi ozgina bor. Ozgina bor, ha? Xo'p, necha pul so'rayapsiz avtomashinamizga? 60 ming. 60 ming so'rayapsiz. Kelishtirib berasizmi? Bo'lib 5 variant kelsak bo'lmaydimi? 20 ming oldindan beri qolgan variant bor. Keling, yo'q demang. Ber oladiganlar bor-da, chiqadi, shunaqa bo'lsa xudo xohlasa. Xo'p, telefon raqamingizni qoldiring. 91 91 kodi bilan.
592. 592. 3992. 3992. Hurmatli obunachilarimiz, Jizzax mashina bozoridan Damazlar qatorida xolisi. Sizlar so'ragan barcha avtomashinalar egalarining ruxsatini olib, e'tibor taqdim qilaman. Havo to'la yana bitta Damaz avtomashinamiz. Ishlab chiqarilgan yili 2016. 2016 o'rtoqla mana. Gazimiz stanovka qilingan. Balon holatlar o'rta. Poliga to'shalgan, chixollar taqilgan. Hop, mexanik korobka o'rtoqlar. Yurgan probegini qancha dedingiz? 26 ming, 2 kurak 600. Ha, 2 kurak, ha? Hop. Motorda rasxodlanib zum yo yemaydimi? Joyida hammasi 100%. Hop. Kraskasi qanaqa? Toza. Toza. Telefon raqamingiz qoldi. Necha pul so'raysiz aytmoqchi? Qoldiham 250 ga berib yuboraman. Hop, telefon raqamingiz qoldiring. 99. 99 kodi bilan. 591. Hop. 3853. Hop, kimgadir qiziq bo'ladigan bo'lsa, o'rtoqlar, mana telefon qilib, mana shu avtomashina sohibi bo'lsangiz mumkin. Hop, o'rtoqlar, mana 2022-yil ishlab chiqarilgan Damaz avtomashinamiz. Sirdaryoning mashinasi o'rtoqlar. Balon holatlari yangi. Ona ko'ra misterovka poliga to'shalgan chixol yo'q. Barlamiz ham mexanik korobka. 5000. Xo'p. Poliga to'shalgan o'rtoqlar mana. Gaz stanovka qilingan. Avtomashinam necha pul so'rayapsiz aka? 9200. 9200 so'rayapsiz. Kelishtirib berasiz. Telefon raqamingizni qoldiring. 90. 90lik, xo'p. 610-3208. Xo'p, kimgadir qiziq bo'ladigan bo'lsa, o'rtoqlar, mana Damas so'ragan okukalarimizga mana shu raqamga telefon qilib, sohib bo'lishlaring mumkin. Xo'p, o'rtoqlar, Chevrolet birinchi ishlab chiqargan Captiva avtomashinamiz. Qancha bo'ldimi? Avtomashinamiz ishlab chiqargan yili 2011-yilgi, avtomat korobka. Ma'lumotlarimiz sakratiski o'rta hol. Xo'p, o'rtoqlar. Akkumulyatorlarimiz bor, choklarimiz bor, gaz mustanovka qiling. Nechinchi gaz aka, to'g'rimi, 3mi? Yana 3 bo'lishi kerak. 3 ha? 2 litr obyomi bu? Ha. Xo'p. Rasxodlarimiz yo'qmi motordan? Yo'q, zo'r hammasi. Xo'p. Kraskasi qanaqa? Kraska toza. Kraska toza. Barmoqdan anaqasi bor, pentosi bor. Aha. Bismillahir rohmanir rohim. Oyna ko'targichlarimiz elektronik, chixollar taqilgan, tirchi pol to'shab qo'ygan avtomat korobka, barlarimiz bor, salon holat juda ham priyatni. Bismillahir rohmanir rohim. Bizlarga ham nasib qilsin, xudo xolasa. Ana o'rtoqlar, yurgan probegi qancha dedingiz? 237. 237 ming, ha? Afonlarni qo'yib qo'yishgan o'rtoqlar, mana salon holatlari. Barchamiz nasib qilsin. Ho, mana o'rtoqlar. Orqani ochib yuborasizmi aka? Xo'p, gazimiz mana ichida-da. Nechtalik? 265. 265. Qancha yurasiz 2 ta 65 bilan aka? 200 bilan 300 oralig'i bo'ladi. Xo'p. Avtomashinamizning kraskasi toza. Necha pul so'rayapsiz? 14 so'rayapsiz. 14 so'rayapsiz. Kelishtirib berasizmi? Xo'p, telefon raqamingizni qoldiring. 99. 99 kodi bilan. 773. 773. 97 97. 97 97. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, ko'pchilik so'rashgan Captiva 2, Captiva 1lardan, Captiva 3lardan o'rtoqlar, mana borini chiqaramiz. Xudo xolasa Jizzax mashina bozoridan o'zimiz akaxonlardan telefon qilib sohib bo'lishlaring mumkin. Xo'p, o'rtoqlar, Chevrolet brendida ishlab chiqarilgan Chevrolet Captiva LTZ avtomat korobkalisi o'rtoqlar. Jizzax mashina bozoridan. Xo'p. Saka diskallarda balon holatlari o'rta. Bismillahir rohmanir rohim. Ana ko'targichimiz elektronik. Poliga to'shalgan salon holatlar juda ham priyat. Avtomat korobka barlarimiz bor. O'rtoqlar mana. Cruise control rollarimiz. Tonirovka qilingan, quyoshni saqlaydigan. Aka, kapotini ochasizmi? Kitormi necha abiyam aka? 3 marta. Ha. Akkumulyatorlarimiz bor. Yangi. Yangi hamma yo'q, ha? Motor ham qilingan.
Yürgen para bir kaçınca? 155 mi? 155 mi? Ne çöpür söyleyiz ki hafta maşinamızda? 17 mi? 17 mi? Söyleyiz. Kelistir bir asma. Telefon numarası da kaldırın. 91'lik. 91 kodu bile. 208. 98. 68. 68. Kimi kızı bulsa ortalığı? Telefon kılıp sakın bulsun. Baba abunatçılar bana Cizak Maşina Bozarı'dan 06 hafta maşinasını sorarken o kükelerimizde. Hafta maşinamızı işlep çıkarken 87 çilgi. Hop, saka diskellerde. Üçüncü pakalini gazımız sonu kökülüyor. Akkumulatörler var. Motorda rasgıtlarımız yok mu? Moy yemeydi mi? Karabka zaten burası da şum yok mu ki? Hop, salon haletleri. Hop, avtomaşinamız ne spür soru yapsa ki? 18 milyon soru yapsa. Kelistir bir asma. Hop, telefon rakamımızı kaldırın. 95 kodu bula. 555. 94-95. 94-95, ha? Hop, bana 06 sorgan okukalarımız telefon kılıp sahip oluşları mümkün mü? Lastişken. Hop, orta ola bana iş kombi avtomaşinasını sorgan abunatçılarımız ki. Avtomaşina işlep çıkarken yılı. 89. 89. yılı orta ola bana. Tort da balonumuz yangi. Ona gapimiz ispatı. Gülü bilen turuptu. Hop. Motor holatları. Akkumulatörlerimiz bor. Motorlarımız ya yedi mi yemeydi mi? Yemeydi. Açılmagan. Yemeydi ha? Gazımız stonovka qilingan. Hop. Salon holatları. Kimgadir qiziq bo'ladigan bo'lsa, kombi avtomashinamiz dehqonlardan. Nechta pul so'rayapsiz aka avtomashinamizga? 30 million. 30 million. Kelishtirib berasizmi? Kelishtirib beraman. Bo'ladiganga nechta pul so'rayapsiz aka? Bo'ladi, beradiganingizni gapiravering aka. Endi kelishamiz do'st. Kelishasiz-da? Xo'p, telefon raqamingizni qoldiring. 95lik. 95 kodi bilan. 010 5570. Ismim Rustam. Xo'p, o'rtoqlar, mana Rustam aka telefon qilasizlar, mana shu kombini sohib olishlaringiz mumkin. Hav ortalama ana iş kombini kızıl rengi de ortalama. Hop, şorunda ayıtı bu tamamen gazım ustanıfka kılınca sapaskamız var. Hop, balon halatlar orta. Üçte balon yan bak. Kapotunu çoğur asma ki. Hop, yangi akkumulatörlerimiz gazımız ustanıfka kılınca motorlarımız mu yedi mi yemeydi mi? Motor yangi. Motor yangi. Antifriz. Antifriz, hop. Statik, baka, çayıncı. Yaxşı, hop. Salon holatları. Hop. Köpçeli soruydu, dehqonlardan soruydu. Olsa da şu kombilerden çıkarın, Jiguli 06, 07'lerden çıkarın diye akikçilerimiz. Hop, avtomaşinam ne çöpür soru yapsın? 25 milyon. 25 milyon. Kelistir bir asma. Mı? Hop, telefon rakamımızı kaldırın. 90'lı. 90 kodu bulan. 296 51 49. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa avtomashinamiz mana shu raqamga telefon qilib sohib olishlari mumkin. Xo'p, o'rtoqlar, mana Jizzax mashina bozoridan yuk uchun, tirchilik uchun gaz 24 ton avtomashinasi pikap qilingan. Mana o'rtoqlar, pikap qilingan. Shundoq kelamiz yuk xonasi, mana o'rtoqlar ko'rinishi. Balonlar holati o'rta. Motor holatlari qanday? Yo'q, yini demaydi. Umuman moyi men motor holatlar zo'r qilingan. 3 paketli gazimiz bor ekan-a. Akkumulyatorlar. Yangi qo'yilgan. Xo'p, salon holatiga keladigan bo'lsa. Xo'p, mana salon holatlari o'rtoqlar. Dehqonlar ko'pchilik so'raydi-da, tirchilik qilamiz deb ana bu stroy materialda tashigani deb. Xo'p, necha pul so'rayapti aka? 2300 soruyapız. 2300 soruyapız. Kelistirib berasiz. Telefon raqamimizni qoldiring. 94lik. 94 kodi bilan. 193. 193. 245. 45. Kimgadir qiziq bo'ladigan bo'lsa telefon qilib sohib bo'linglar o'rtoqlar. Jizzax mashina bozoridan avtomashina juda ham ko'p mana o'rtoqlar.